Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Janziya opajonimiz bilan bog'landikmi? Ha. Sog'misiz, salomatmisiz, ahvollaringiz, kayfiyatlaringiz yaxshimi opajonim? Rahmat. Sizni bemavrid bezoda qilib qo'ymadikmi? Yo'q, bemalol. Allohimga banda, habibimizga ummat bo'lgan shukronalik ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat, sog' bo'linglar. Bunday bahorlaringiz ko'p bo'lishini tilagan holatda biz sizga tug'ilgan kun tabrik loyihasidan qo'ng'iroq qilib bog'lanmoqdamiz. Loyiha boshlovchisi Anoraxon bo'laman. Rahmat, tashakkurlarim Anoraxon, sog' bo'ling. Bizning loyihamizga sizni jondan yaxshi ko'rguvchi yaqinlaringiz go'zal tabrik qoldirishgan, nima deb o'ylaysiz? Mana shu go'zal tabrikni siz tomon kim yo'llayotgan bo'lishi mumkin? Albatta, yaqinlarim ko'p, ertalabdan beri tabriklab o'tishdi hammalari, dugonalarim, yaqinlarim, hamkasblarim, hammalarini borlariga ming shukur. Biror kishini taxmin qilib ayta olasizmi? Hamkasblarim Bositxon va Hoji Akbarlardan bo'lishi mumkin. Albatta, adashmadingiz. Hamkasbingiz Hoji Akbar aka go'zal tabrik qoldirgan edilar. Ijozat bersangiz 5 daqiqa vaqtingizni ayamasangiz, ular yozgan dilnomalarni o'qib eshittirsam. Albatta, jonim bilan eshitaman, tayyorman eshitishga. Rahmat, tashakkur. Joningiz omon bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Assalomu alaykum. Men uchun qadrli, mehribonim bo'lgan opajonim o'rnida opamday bo'la olgan insonim. Sizni bugungi go'zal kuningiz payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ummatlik baxti berilgan kun. Shukronalik ayyomingiz muborak bo'lsin. Ilohim hamma o'ylagan orzu niyatlaringizga Allohim osonlik bilan erishtirsin. Barcha qilgan yaxshi amallaringiz, xizmatlaringiz mukofotini ortig'i bilan go'zallik ila bersin ilohim. Yuzingizdan tabassum, qalbingizdan xotirjamlik, oilangizdan fayz va baraka, tanangizdan sog'lik, salomatlik hech qachon tark etmasin. Hamisha mana shunday yaqinlaringiz va xalq hurmatida, ardog'ida, izzatida bo'ling ilohim. Yuz yoshlar bilan yuzlashib yuring. Hayot so'qmoqlaridan yiqilmay o'ting ilohim. Hech qachon g'am ko'rmang. Inshaalloh Allohimning o'zi panohida asrasin. Bilib bilmay dilingizga ozor bergan bo'lsam, ranjitgan bo'lsam uzr so'rayman. Boringizga shukr. Alhamdulillah deyman. Mana shu she'rinoma ham siz uchun opajonim. Duolarga ochib kaftlarni, sizga tilab tillo taxtlarni, yaratgandan so'rab baxtlarni, bugungi kun sabab ko'nglingiz to'lsin, tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Doim nurlarga to'lsin yo'lingiz, halol daromadlar tutsin qo'lingiz, doim ehtiyot qiling o'zingiz, eng yaxshi tilaklar sizniki bo'lsin. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin deya she'rinomalar ila dil izhorlariga yakun yasaganlar qabul qilib olasiz opajonim. Rahmat, tashakkurlarim, minnatdorman. Avvalo shu satrlarni chiroyli tarzda o'qigan singiljonim sizga ham ming rahmatlarimni aytaman. Ilohim ovozlaringizga ovoz qo'shilsin, ijodingizga ulkan zafarlar tilayman ilohim. Albatta, mana shunchalik yo'qlab e'tiborga olgan Hoji Akbarni ham ular rizo bo'lsin. Ular ziyoda bo'lsin, onajonlarni, otajonlarni, jamiki yaqinlarini baxtiga sog' bo'lsinlar. Ilohim yaxshi joylarda ato qilsin. Ilohim ular ham haj umra safarlariga borishlikka qodir qilsin yaratganiga ham juda ham xursand bo'ldim. Boshim ko'kka yetdi, kutmagandim to'g'risi. Tabrigimiz yoqqandan juda ham xursandmiz. Ilohim tavallud ayyomingiz yana bir bora muborak bo'lsin. 100 yoshlar bilan yuzlashib, mana shunday 100 yoshlarga kirganingizda ham qarilik gashti neligini bilmang. Doimo sog'lik, salomatlik hamrohingiz bo'lsin. Hech qachon g'am-g'ussa ko'rmang. Doimo mana shunday yaxshi insonlar qurshovida bo'lib yuring ilohim. Hech qachon dard ko'rmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling opajonim. Rahmat, go'zal tilaklar yo'llagan hamroh bo'lsin. Sevinjonim, sizga ham rahmat. Chiroyli tarzda ta'rif etganingiz uchun ijodingizga ijod qo'shilsin ilohim. Ijodingizga omad, guruh a'zolaringizga kattakon rahmat aytaman. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, yaxshi kuninglar ko'p bo'lsin o'zinglarga ham. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yulduzdek quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshu ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin.